Diqqat hammaga, assalomu alaykum. Sizlar bilan UZB muhandisi Omadjon Abdulaziz. Biz davom etamiz. Ko'rib turganingiz ushbu qurilma Inductive Proximity Sensor deyiladi. Bu metal qism o'ziga ma'lum bir masofada yaqinlashganida raqamli signal chiqaruvchi qurilma bo'lib, bu asosan mana bu kabi metal qismlarining aylanma harakatini aniqlaydi. Ma'lum bir masofada yaqinlashgan holatda buni ichida mana shunaqangi jarayon hosil bo'ladi. Vizualizatsiya qilingan, ko'rib turganingizdek kontrollerga muayyan signal beradi. Sexlarda ishlab chiqarish jo'nallarida quyidagi kabi o'rnatiladi. Bu sensorimiz chiqish signaliga ko'ra asosan 2 yoki 3 ta o'tkazgichdan iborat bo'ladi. PNP misolida ko'rilgan mana 2 ta simliklar manaqangi silindrlarda ilgarilanma qaytma harakatini sezish uchun o'rnatiladi. Bu yerda mana PNP ya'ni output signali pozitiv bo'lgan holatda ochiq va yopiq kontaktda, bunda esa negativ bo'lgan holatda ochiq va yopiq kontaktlardek berilgan. Ko'rib turishingiz mumkin, yana bu ham NPN holatda yana bir marta chuqurlashtirilgan, xavfsizlik qoidalari ko'rsatilgan. Oliy ta'limda o'qigan hamma ham oliy ma'lumotli bo'lavermaydi. Ta'lim uchun fidokorlik kerak. Fidokorlik qilgan ota-onalarimizdan Alloh o'zi rozi bo'lsin, sog' salomat bo'lishsin. Endi diqqat qilib telefoningizni buring. Sizlar uchun maxsus video tayyorladik. Salomat bo'ling. Savolingizga qaytaylik. Keyin shu bilan o'g'lim qaytib daftarini tashlab ketmaydigan bo'ldi. Va boshqa 2 olmaydigan bo'ldi. Uni men chaqirib, nimaga 2 olmading, yaxshi o'qimagansan desam, 3 kishini yomon ko'rib qoladi. Birinchi dars o'tgan o'qituvchisini, ikkinchi sinf rahbarini menga aytganligi uchun, uchinchi meni yomon ko'rib qoladi. Xato qilishga qo'yib bering bolalarni. Butun dunyoni bugungi, keling o'tmish o'tib ketdi. Bugun butun dunyoga olim ekspert qilayotgan davlatlar, Yapon, Koreys, Singapur, Malayziya, Misr olimlari yoki bo'lmasa Turkiya bolalarni hech qaysi urib tarbiya qilishdan chiqib ketib bo'lgan, allaqachon chiqib ketib bo'lgan. Ota sifatida boshimizga chiqadi. Boshingda shunday bir go'zal ekanligini tushuntirki, boshingga chiqmasinda uni avaylasin. Shunday muhabbat berki, boshing emas, oyog'ingni ostidagi changingni u kerak bo'lsa o'padigan darajada bo'lsin o'g'ling va qizing. Nima uchun biz masjidlarda iflos qilmaymiz? Qo'rqqanimizdanmi? Mana Hoji Akbar aka, nima uchun biz masjidlarda iflos qilmaymiz, urush janjal qilmaymiz, masjidga borib ham oddiy aqlli bo'l. Nimaga qo'rqqanimizdanmi? Yo'q, qadrlaganimizdan. Yaxshi ko'rganimizdan. Muhabbat. Nima majbur qiladi insonni? Qaysi dinda bo'lsa ham borib ibodat qilib, ibodatxonani, cherkovni bo'lsin, sinagogani bo'lsin, masjidni, jomeni bo'lsin yoki o'sha butxonasini bo'lsin, toza ozoda saqlab, u yerga borib bir go'zal kiyinib, xushbo'ylanib borishga hech kim majburlamaydi, hech kimni. Nima majbur qiladi? Muhabbat majbur qiladi. Sevgi majbur qiladi.